Yana Gentra korobkasini yuvib sevib, hamma joyini taxlab oldik. Xudo xohlasa, чётко deb qutilganlarini qag'ib taxlab beramiz. Ko'pchilik sizlardan uncha qimmat, filtrni 500 ming almashib berib o'tiribdilar-ku deganlarga savol javob tag'in bu. 500 ming so'm almashadigan filtr biz ham almashib beramiz. Korpusni ko'tarib turib bo'lgan filtr qo'yib beramiz, lekin bu dron ichidagi мусор larni, bu labirintni ichidagi мусор larni qo'shilari bormay kirib chiqadi. Ularni yuvmasa nechik bo'ladi ekan, bu бутылка larni tekshirmasa nechik bo'ladi ekan? Bo'lgan filtr qo'yganman effekt beraman ekan? Umuman effekt bermaydi-da filtr qo'yganda. Ichini ochib, birin-birin nag'arlarini yuvib chiqish kerak-da ammo. Mana shu nasosdan kirishayotganlarini, ishlarini, мусор larni, mana kirib chiqadigan поршень lar bor edi. Shularni yuvmasa ichida стружка qolib ketadi.